loyiq olib kelgan somonni yeyapti. Qirg'iziston bilan O'zbekistonning chegarasi akalar optim arzon narxda Qirg'iziston paroda buqa olaman degan akalarimiz diqqatiga videomiz xudo xolasa bomba bo'ladi. Oxirida ko'rib ekraningiz chap tomonida bitta like bor bosib qo'ysalaring xudo xolasa xursand bo'lasizlar. Narxlari zo'r bo'ladi. Assalomu alaykum. Chimyonovs kanalining aziz obunachilari uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, buqoshqovozlari. Biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani avval qishlog'i Yapag'i mahallasidamiz. Yapag'i mahallasida mana shu akamizni tanisalaring, avval bozoriga, Vodil bozoriga Qirg'izistondan buqalarni olib kelib, ko'pchilik buqalar bilan ta'minlaydigan akamiz Fezlo akami molxonasida. Sotiladigan 38 bosh boqma buqalari bor. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Bular birinchi qo'l Qirg'izistondan o'zlari olib kelishadi. O'zlari olib kelib, o'zlari bozorlarga borib sotishadi. Baholi qudrat bulardan olib bozorlarga borib sotib tirichilik qilayotgan akalarimiz ham bor. O'zimiz ko'rib bilib yurganligimiz uchun gapiryapmiz. Xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Fezlo aka. Baholasa. Mana Fezlo aka. Xo'p, necha bosh dedingiz? 38 bosh. 38 bosh. Mana shu inson. Xo'p, o'zlari qirg'iz millati lekin o'zbekistonlik. O'zbekiston fuqarosi, to'g'rimi aka? To'g'ri. Yaqinda do'stlar bilan o'rtada ish bo'ladi. Xullas, bular tashqariga olib chiqib, haydab ko'rsatib, narxini aytib beramiz aka. Bo'ldi. Navoslarni bitta tashqariga olib chiqamiz, narxlarini aytamiz. Aytilgan narx muhim bo'lmaydi, inshaalloh xudo xolasa dastavkalari ham yo'lida bo'ladi. Bitta ikkita olaman degan akalar ham kelaverasizlar. Hop. Akalar, mana navoslarni hozir sekin-sekin chiqaramiz. Fezloga qachon keldi bular? Ular kecha shanba kuni keldi. Kecha shanba kuni? Furada olib kelasizlar-a? Furada. O'zimiz Furada Kakvalojni rastnamochka orqali keladi akalar. Dastavkasi ham o'zimizdan. Dastavkalarini ham o'zlari qilib olib kelishadi. Navoslar 1 yasharli navoslar. Masa boqiladigan paytga kelyapti. Yana ozginadan keyin boqsa bo'laveradi. 38 xil buqa bor ekanda, 38 xil razmerda buqalar bor ekan, qaranglar. Jonivorlar qarang. Xullas akalar, ichida 12 millionligi ham bor, 11 millionligi ham bor, 10 millionligi ham bor. Mumkin 13 millionligi ham bordir. Buni bahoda endi sizlar berasizlar. Navoslar, bizi ishimiz navoslarga ko'rsatib, narxlarni aytib beraman, xudo xolasa qarang jonivorlarni. Qomadimi? Bitta bordi katta. Yana bitta bordi ana shu yerda. Navoslarni ko'ringlar, o'zlaring baho beringlar. Akamiz yangi molxona sotdi. Bu odam shuncha pulni nima qilyapti ekan deb ilhaq bo'lardim men, bormi? To'g'risida shuncha pulni nima qilyapti ekan deb ilhaq bo'lardim. Mana molxona hisob qo'yibdi, mana endi bitish jarayonida. Navoslarni ko'ringlar, bo'ylari 1.10, 1.15 plus minus. Xo'p, o'rtada bitta ikkita kattalari ham bor ekan. Yemishlar yaxshi ekan, Fezlo aka? Yemishchi zo'r. Yaqinroq kelmasiz, kamera ovoz uzilib qolmasin, shu. Selos. Selos pelos ham yo'q deyar ekan, bor. Selos pelos ham yo'q deding. Qonlarni to'qlab gumulatib qo'yishdi navoslar. Akalar bitta-bitta ko'rsatib olaylar, shoshilmasdan bitta-bitta chiroyli qilib ko'rsatib olaman. Bitta quyuq suyuq bitta narx aytiladi. Holatiga qarab keyin kelishilaveradi. Qatarincha ishlardi, mashaqqa o'tkizma deydi. Fezlo aka, kayaqroq keling, ovoz uzilib qoladi bo'lmasa. Man to'singda.
Ularni o'sha rastamoshka hujjatlari hamma yo'g'ini bemalol ko'rsataverasiz aka, nima qilmasdan a? Qirg'izistondan ungalik bir xillar Qirg'izistondagi bas deydiganlar ham chiqadi-da. O'shalarga akalar bemalol kelib ko'rib olishlaring mumkin. Haldaqa bas, to'sa Qirg'iziston boroda o'sha qayerdan olib keldingiz Qirg'izistonda? Qirg'iziston Olaydiku. Olaydan kelganmi? Olaydan keldi bu. Olaydan shu yo'lda yurgan videolari ham bor. Ha, yuklayotgan videolaring hamma yog'i bor aka. Ha. Aka 38 xil narx aytamiz, bir xil narx aytamiz. Bitta joyga aytaveraylik. Bitta joyga. Bitta joyga. Bitta joyga hammasiga bitta narx aytasiz. Bitta ikkita olayxonlagach. Ularni ham kelishtirib beramizda. Arzon qilib berasizsa? Arzon qilib beraman. Hali dehqonlar ham chiqadi-da, misol bitta umid bo'lib optim arzon oladiganlar ham bo'ladi aka. Misol Rossiyadanmi, qayerdan bo'lsa ham bitta ikkita bo'lsa, shu borgunimga dor shu kassa bo'lib tursa, pulim to'planib turardi deb shinamandalar bo'ladi. Ikkitaga pul to'plaganlar. Bittaga, uchtaga odam jo'natsa, kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz aka. Hozir bo'lmasa-da bitta narx ayting. Kim mendan olsa-da yana bitta ko'rsatib beraman. Boricha, bunday qil. Mana shu katta novosiga mana shu ham bor. Ana mana shu. Kattalari bor ichida, ko'p kattalari. Mana shu katta novosa ekan shu. Paki. Xo'p, pezoga bitta narx aytingchi, quyuq suvga qimmat aytmang. Optimchi, arzonchiman, bo'laman deyapsiz. Bir eshitaylikchi. Quyuq suvi 11.5 dan kami bor. Hammasi kam. Hammasi. Hammasini bir joyga olsa dastavka qayerga deb? Dastavka O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. 11.5 dan kelishiladi, qarang. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib bera olasizmi o'zingiz? Beramiz. Ha? Qilib beramiz. Aniqmi? Mashinalar bor. Gaplashamiz-da. Yo'q, kelishamiz. Men qarang, to'xtang, men qarang aka. O'zingiz bo'yningizga qilib berasizmi? Qilib beramiz, qilib beramiz. Gap-gapa? Bo'ldi, gap yo'q. Pulni ham oldindan sanashadi. Oldindan sanab naqqa ish bo'ladi aka. Nasiya bo'lmaydi. Nasiya hozir. Qayding, ashini qayding polvon, ashini qayding. Eshitdinglar akalar? Quyuq suyug'i 11.5 milliondan kami bor, 38 bosh. Hammasini bir joyga bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib berishar ekan. Xo'ma, ikkiga bo'lib olsa-chi? Ikkiga bo'lib bo'lsa ham sotaveramiz aka. Ikkiga bo'lib ham sotilaveradi. Sotilaveradi. Ikki kishi olsa ham akalar, xullas ikki kishi kelasimi, uch kishi kelasimi, quyuq suyuqiga olsalar, inshaalloh xudo xolasi 11.5 milliondan kami bor. Aytdimi ichida? Ichida 12 millionlik bo'lsa ham bor. 10 millionligi ham bor. 13 millionligi bor. 13 millionligi bor, bitta ikkita. Ashnaqa. Telefon nomer bitta berasizmi, ikkita berasizmi, shu? Bitta yozib olaman. Bitta. Telegram bordana? Telegram. Lakasda tashlab berasiz aka. Sviyaz bo'lmay qoladi, Telegramdan xabarlashsak yaxshi bo'ladi-da bizga. Akalar, sviyaz uzilib qolsa, Telegram orqali lakasda tashlatib olsalaring, lakasda tashlab berishsa, qo'rqmasdan kelaverasizlar. Gazini berib kelaverasizlar. Xudo xolasa, aka bitta gap. Bu xonadondan, bu dargohingizdan biroq norozi bo'lib chiqib ketmasin. Mashina olsangiz ikkita oladimi, to'rtta oladimi, hammasini oladimi, olib borib sotsin, ushtursin, foydalansin. Ertadan keyin men reklama qilasizmi, qilmaysizmi, yana kelib, mana yerda novoslaringizni olib ketsin. Xudo xolasa. O'shalar ham otasiga, bolasiga yediradi. Norozi bo'lgan yo'q shu mahallagacha. Hammasi rozi bo'lib, rahmat aytishadi. Rahmat aytishyaptimi? Ha. Akalar, mana. Xo'p, nomer beringchi. 99lik. 99lik 209 209 9980 9980. Akalar, bularda jadal navosdan ustun jihati effekti yaxshi bo'ladi. Men bir eslatma tariqasida aytayapman, qo'shimchalarni qo'shib yuborasizlar. Yuvoshligi yaxshi bo'ladi. Yuvoshligi. Yuvoshligi hali to'palang qilib, hali jadal navosga o'xshab to'palang qilib ko'p maramaydi. Ashunaqa. Yevichlari zo'r bo'ladi. Yevichi hammasi yeydi, yotadi bular. Yidik yotadi. Mana shuna ovozlar akalar. Xo'p. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, videoning yakunida esdan chiqib qolgan bo'lsa, like bosib, bittadan bosib qo'ysalaring. Ana shunaqa buqa so'ragan, birinchi qo'l Qirg'izistondan tushgan birinchi qo'l akalar bo'lsa, olaman degan ukalarimizga Telegram orqali jo'natib qo'yinglar. O'rtoqlaringga, sinfdoshlaringga, bojalaringga, tog'alarining o'g'liga, xullas hamma-hammaga jo'natib qo'ysalaring, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Bizoga gapingiz yo'q-a?
Yo bo'ldi. Yaqinroq keling, bitta ikkitagan dastavka qilib berasiz Farg'ona bo'ylab. Farg'ona bo'ylab. Pul tashlasa, pul tashlasa. Qilib beramiz Farg'ona. Ikkitaga, misol Rishtongami, Oltariqqami? Qilib beramiz. Ha, Chimyongami? Ha, Yozovongacha bu yoqqa o'sha Chimyong. Yozovongami? Chimyonggacha. O'zingiz yoningizdan qilib berasiz, to'sing. Mana shuni bosib ko'rsatinglar yaqinroq keling. Mana mana shu qorani ham ko'rsatinglar. Akalar kelib ko'zlaring bilan ko'ringlar, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ha, mana bu tog', ana bu yerda chegara, chegarani yaqin Qirg'iziston, bu yoq O'zbekiston. Hop. Barcha o'zbek ahliga o'zbek fuqarolariga, ha, shunda ko'rsatib qo'yaylik, ha. Mustaqilligimizni 33 yilligi muborak bo'lsin. Xonadonlaringizga tinchlik, omonlik, xotirjamlik tilab navvoslarimizni mana quruq somonda kapalatib yeyishini ko'rsatib qo'yaman. Loyga olib kelgan somonni yeyapti. Lo somonmi? Ha? Lo somon yeyapti. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar.